Так, экранымызды йоқтек, камераны йоқтек. Ассаламу алейкум, қайырлы таң баршаға. Эфирге кіргеніңіз үшін, кіргеніңіз үшін жүдеген құрсамыз. Біз әні илонымызды көріп, кіргеніңіз үшін қам жүдеген құрсамыз. Біз бүгін екінші каталог «Гөзәлік» да бөліміні, мақсат хақыда кәпірадыған бөліміні ішке түшірмақтамыз. Бүгін біз әні мехманымыз, қарсагіләріңіз осыда, представить хачу, да, қарсагілер, біз әні Арифлейм компаниясының бренд амбассадоры, да, біз әні компаниямызның етекшісі, Хамдамова Наргиза. Бұлар білән біз біргелікті бүгін яңгілі мақсатларын хақыда кәпірамыз, каталогыдам дыма барлығына. Құнас каталогыны бет білән очып чықып, Шуны бұтамыз дымалігінен яңгі мақсатларын қалы көрмадік, сілабынан бір елікті көріп чықамыз. Баршығы қайырлы тұң. Бүгін чырайлы эфирге, акценті каталыға тәкіліп қошыған үшін рахмат ләйінеген. Керелер бір елікті чырайлы-чырайлы новинкалардан башлаймыз ішті. Каталогымыз помадаға бағышланген, ва бірінші бетіді көріп тұрыпсыз, айонлы ва яңгі компания, помаданы өзіда. Би экстра, экстра болин, экстра хаджам, экстра рай, экстра намнан үшіна біргелікті. Каталогымыз помадаға бағышланген үшін, мәге өзі астыда Наргиза апамызды шақырдық, чүнкі олар Наргиза апаны қақылды, гапырадыған болсек, Хайлы келедіген арса помада, потому что бұлар. Яңгі мақсат шығады ма, бар мақсатлар ма, қанаға помада болмаса, қардым тест қылып, ішләті бүрәділер, ва Наргиза апа дейдіген болсек, сразу йорқын-йорқын помадалар есімге түшады. Мәңге спонсорымнан бір асылыма дейділер. Сіздеге помадаларды көріп, дейділер, йорқын райнарды. Мәңем ойым келеді. Да. Потому что многие, потому что көпчілік ярқын помадара қойшты қорқышады, лекен ярқын помада кәйфияты зікотарады, мақшынаны. Хазыргені сумкамдан оген помадаларым, уже яңымдайым, үшті помада бар. Жүдейім, яқш көрімен, кәйфиятымге қарап. Обетленгенімден кейін, агер помадам 10 колор өчіп кетсе, уже ультрафикс. Башқа, кәйфиятым қаз башқа. Ошан үшін, әр бір айолды бір нешті помада болыш керек. Чүнкі, ертілі, мәселі, ішқынамады чықып кет, аз оғыт, онды чықынан. Бұл әрзіпі, онды чықып тіле, ертілі мәнге. Ертілі, кәйфиятсіз чықып тіле мән, едіп чыққан үш болышлары мүмкін, да? Бөлі такой, тіншіленген райымыз сұрдылы. Абетті оқатыланген әкен кәфияты көтарылды. Болшқа бамадады, яғырқы болшығы. Кеш құрын ұжысан, чәрчегенлер, ұжы күні бойыман аман білін біргелікті бүгін болып, да? Ері бошқа райым. Бошқа райым болады. Бұл тіншіленген, блескіні сұрады, блесклары бар екен, да? Блескі сұрып чықама дейді, байтымы... Вечерін. Өшені үшін, бүгін біз әдайынан каталогымыз яңгі мақсатты помада бөлгенлігі үшін, қарбір кәфиятіңізге тоғыры келедіген қам тәліп отамыз. Аваның бар, мұна башлашты алдың сізге ұзаны бизнесімізнің құралыны, да? Инструментіні, каталогының қақыда кәпіріп отмақчыман, біләсіз біз әді бас күштен шықарыген, ва албатты электрон каталогымыз бар. Бас күштен шықарыген каталогтың біз еғілішлерге басмадан, бас күштен басмадан, өрісше қам, өзбекше дам фарқы ек. Өрісше эфирді өзбекше болады, өзбекше эфирді өрісше болады. Байтыму, ақырет бермейлі үлтіміз. Үшінақы каталогны өзі қоғазды дей. Қоғазды каталогымызны өзіз білі алып үріш, еғілішлеріңе, танышларыңыз, үйге барас, мехмонге барас, кафеге өтіргенізді адамлар бен таныштырышке ярдан береді. Лекен, сіз ешедіген жады жамағыңыз болмасығы қам мүмкін. Чет регионларда, мысалан, сіз башқа, Андижандасыз, қамқорыңыз Ташкентті. Оларге каталог жонатмастан тұрып, айнан каталогты нұма барлығы үшін, е каталогы жонатас. Ошан үшін ұмбылан қам, бұмбылан қам, файдаларын шенгізді сұрап отмақтамыз. Ва, албатта, бизнеске келіштен алдын, қарбырымыз мақсулатке келамыз. Мақсулатны севамыз, помада, туш, крем, бұнасан сев қалдық, келдік, қалдық, бизнес құрышты башладық. Ва, сіз өзіңгіз, мәні шу мақсулат арқалы бизнес құрышны қақласаңыз, бірінші бар, бөлішіңіз керек. Бөлішіңіз дегені, мән помаданы алдым, сүрттім, яқты, помаданы нәтиже білін бөлішуамы, башқала білін. Қызғанмасты нәтижесі білін қызғанмаймы. Кейінгісі, тәкліф қыламан, помадамды көрді, чыралы бөгені үшін, сізге қаманы шу помады, шынақа, ярқынлик, намлаш, азықландырыш керек ме десе, қы дейді. Мұнда сізге мәне шу тоғыры келеді дейсіз. И қызықтырыш дегені, білесіз мі, бұ бітті помада емес. Бұнда 8 сағат тұрғынлығы, да, ұшап тұрғылышы ләбіңізді, намлиді ба 15 таранғы бар. Көргенмісі шынақа деп қызықтырасыз.
Ха, дедім, все, битті, помада, бремені, шу, үшті, не дейді, ойоғда түрішіңізге ордан берадыған стол, столны ойоғлары, да, үтірішіңізге, то, битті жады үтірішіңізге, шүкет мәсігінге стол келадыған, үшті столны ойоғы дей, бемін ол бизнесіңізді құрышыңіз мүмкін. Доғыры мұн? Доғыры. Боя, айтқанда, именно каталогты, мана қазір хан сумкамды бар, каталогтарды алып жүрсе жақсы көремін, сізге жазып қоямын телефоныма, ісімімді, чүнки бәрібір істеген жойыңызға барғаныңызда, үш бетті гәпләшіш имкәні, яки башқа имкәні болмаса, каталогты тастап кетішіңіз мүмкін, ва каталогтан bemalol o'zingizni biznes hamkorlaringizda mijozlaringizni topishingiz mumkin bo'ladi. Qancha katalogimiz ko'p bo'lsa, shuncha bizning dohodimiz, biznesimiz rivojlanadi. Поэтому qo'rqmasdan, agar qo'lingizda katalog bo'lsa, nima ishlatishingizni, qanaqa mahsulot qo'lingizda borligini va ularning ehtiyojini bilgan holda mahsulotni tavsiya qilishingiz mumkin. Endi biz yangi mahsulotlar haqida gapirishga bilasiz bizani nima kutmoqda? Albatta bizani yangi pomadamiz. Birinchi bor gapirishdan oldin mana bu videoni ko'rib chiqishingizni so'rab o'tamiz. Класс. Похрады, да, сегодня? Айфлеймда видеоларны көріп, даже помада койгісі кемедген адамам. Да. Да, қарап қаласы. Харды ұшынақы видео кесі. Яна бітті видео. Текстуралары, да, бұл? Bu keng oldingi video bu kremovi tekstura, aynan teksturasini ko'rsatgan, kremovi yengil tekstura, surtilishi juda ham qulay bo'lgan, 15 ta rangni o'zi ko'rdingizda, dumaloqni o'zida mana bizda hozir 15 ta rangni o'zi va 15 ta rang degani bu har bir kayfiyatingizga, har bir obrazingizga to'g'ri keladigan pomadalardan, biri. Mana ko'rib turibsiz, nima qilish kerak? Bo'lgan shunaqa qiladi-ku. Naqa qilish kerak, mana ko'rib turibsiz, haqiqatdan ham yo'da zevan, zevan deb yozilgan dizayni. Buni qarang, uchkur joyi bor, uni shu uchkur joyi bilan kontur ishlatmasdan turib pomadani surtishingiz ham mumkin bo'ladi. 15 ta rangni o'zi bor. Demak, bu ranglari сразу nima deydi, reski o'tmasdan yumshoq o'tib, masalan, och rangdan sal to'q-to'q-to'q bitta ton to'qroqqa o'tgan-day va ko'proq namlash degani 8 soat davomida sizga namlikni beradigan lip response texnologiya orqali. I bu nima deydi, albatta stoykasti ham bor. Buning ichida mana 8 soat davomida labda ushlab turilishi, suv ichamizmi, ovqat yeymizmi, buni test qilib ko'ramiz. Nargiza opa video olib beradilar sizlarga. Yana bir borda lip response texnologiya orqali namlash, kakao moyi va shi yog'i bilan birgalikda oziqlantirish effektiga ega va albatta to'yingan ranglar. Demak, bitta surtishingizda ham uje shunaqa rang bo'ladi. Nasim pomadani nimaga Oriflame'nikini olishlarini tavsiya qilaman ko'pchilikka, chunki ko'pchilik aytadiki, Oriflame pomadalari olishingiz ham qimmatroq ekan, shunaqa gaplar bo'ladi, lekin sizlarga 100% aytaman, bu pomadalar 100% tabiiy, halol, asosan bizda hozir O'zbekistonlik yo'lda juda ham halollikka, chunki ma'lum bir qismi baribir pomadamiz yeyiladi. Shuning uchun tabiiy bo'lish kerak ichidagi ingredienti, chunki siz yeyotgan narsangiz ham halol bo'lish uchun. Bozorlardagi ko'p pomadalar esa hayvon yog'laridan foydalaniladi. Shuning uchun arzon. Да, конечно. И buni bu tarafi ham bor, ikkinchi tarafi umuman halolligiga ham qarayman, lekin birinchi bor man teksturasini o'ziga qarayman.
Misol qilaman, Kiko brendi bor. Kiko brendidan man blesk oldim. Man test qilishni yaxshi ko'raman, juda ham ko'p. Boshqa brendlarni olib, nima ekan, boshqa ekan. Kiko brendidan oldim blesk. Bizda ham blesk bor, mana Nargiza opa qo'lidagidek rangni oldim. Surtib ko'rdim, bitta surtirishda hidi priyatli faqat. Keyin surtganingizda kimnolabingizni qilsangiz bir-biriga yopishib qoladi. Yopishib sirim bor. Men ham Kiko'ni ishlatib ko'rdim. Ate olib ishlatib ko'rdim. Yo, bu menimcha nima deydi hocam, unaqa yomon joyi yo'q, chunki biz o'zimiz uchun solishtirishimiz kerak. Sizga tashrif oldim men. Ishonsiz, потому что siz aytgandek, labimga surganimda yaxshi yotganga o'xshadi. Bir pastdan keyin labimga yopishqoqlik berib, yopishib qoldi-da. И idishidan oqib ketishni boshladi. Ну да, в принципе, энди ҳозир бизани нима деди, Kiko бренди, бошқа бренди ёмон деган ҳақ нима деди, нақа ҳақмиз йўқ. Бошқа брендлар ўзи аслида Арифлейм бошқа брендларни ҳеч қачон ёмонламайди-да. Лекин мисол сифатида ўзимиз учун, балки кимдирга ўша бренд ёқади, уни ёпишишлари ёқади-да, бошқа уни тўйинган текстурасы, лекин менга ёқмаганлиги учун мани танлавим мана шу ҳозирги вақт кечай, мана шу помадаларни ишлатиб келмоқтаман-да. И поэтому бизан биз брендни ёмонламаган ҳолда, лекин ўзимиз навзалигимизни этамиз. Балки у брендда бошқа қандайдир технологияси бордир. То'ppa-to'g'ri. Демоқчиманки, одам ўзига ёққан нарсани бошқаларга тавсия қилади. Да, да. Бу ёрда ҳам ҳозир, поэтому ўйламайлар, Наргиза пеккаламиз, ҳозир Kiko брендини ёмон деб айтамиз. Йўқ, бизнинг ҳаққимиз умуман йўқ ва уни айтмаймиз ҳеч қачон. Лекин биз ўзимизни севимли маҳсулотимизни ҳақида гапирамиз. Так, битта ҳозир текширамиз. Записки қўйдим, қўйдим. Так. Следующее, кейинги бизнинг янги маҳсулотимиз, мана коробкани ўзида, бу каталогимизда манақа совғали коробка. Бу севишканлар кунига бағишланган каталогимиз бўлади, чунки кўпроқ севги, розовый, пушти, енгилгина манақа девочкани ранги. Бу каталогимизда бизда мана қўл учун крем и совун набори. Бу набор ҳақиқатан ҳам севгини ҳақидада, худо шу совунни қаранг нуқасини. Сурып ko'ramiz. Sovuni dizayni. Bir ichiga shampanski, pushtira shampanski, vanil va qulpnay kiradi. Shunaqangi mazza. Menga rosa kremlar yoqadi, chunki teksturasi yengilgina, shundagina tezgina singib oladi-da. Qanaqadir nima deydi, niqobdek turmaydi qo'lda вообще. Hidi bilasizmi? Именно qulpnaydi hidi. Yoki qulpnayda sog'ingan bo'lsa, albatta o'zlaringizga avvallab sumochkalaringizda olishingiz mazza. Да. И, конечно, бу o'zingiz uchun ham sovg'a и hurmatli erkaklar, bu sizlarga, ayolingizga sovg'a, nima deydi, xursand qilishni. Namyokda bu. Namyok emas, xursand qiling mana shu bilan. Bu prямой позыв, да, сразу. Shunaqa yangiligimiz bor va bu katalogimizni orqa betida ekan. Sovunimizni shaklini qarang. Да, я ещё сердечко ашып барамыз. Кели, ачылып, да. Ачамыз. А, қолымыз ана қысып панкет алды. А, біз осы крем сұрмады дейді. Ой, мал, ой, ана қарай, ашылышы. Өзі ашыш керек дегені біліп тұрмыз. Уже там ана қана өзі еңілді. Енді бұл қазір бір тақырлашта прям бірінші сауны қыды келді. Хақиқатан қалды. Уже менімше су білен аралашқанда басқа. Қат болады, ну, мұқты. Да, сон әлі Титаникта кристалл болады. Да. Куа. Да. А, да. Там шумге оқшиды. Вот такое вот юрак. Севгімізді сізбілен болыш мақтамыз. Кейінгі-әңгі мақсатымыз бұл бізді душ үчін геллер. Каталогымызды арқа бетеден башлауымыз. Бұл арқа бетеді мәлі шы душ үчін геллер бар. Қолымда алоя, бұл қызыл алманы қыды. Ва сізді ананас. Қыдылап көрамыз. Buni ochilishi, yopilishi yaxshi ekan. Buni yopib qo'ysa, сразу yopiladi. Va buni qiling. Olma haqida. Bilasizmi, prem hali olma bo'lganda ham qizil olma bo'ladi-yu, ko'pchilik hali 500 olma. Da. Именно shu olma haqida. Mana bu ananas esa dumaloq konfetlar bo'lardi. Xuddi shu, xuddi prem ananasli konfeta, ananasni o'zini hidlasangiz, prem birga bir, как будто ichida ananas bor deb. А бу неси? Алоэ, лекин сал ширин. Менимча атрга қўш, атргул қўшилган деб ўйлаганман. Бу неси? Бирга хид сиз билан бирга ўйлаб бўлади кечқургача.
Так, bu bizada tabiiy o'simliklardan qilingan mahsulotni o'zi, love nature bilasiz, bu tabiatni yaxshi ko'rish degani 99% ga tabiiy ingredientlar, ya'ni mana har bir qadoqni o'zi parchalanadiganda, tez parchalanib yo'q bo'lib ketadi oddiy bizning tilimizda. O'shaning uchun agarda siz mana shunaqa tropik joylarda da bo'lishni, issiqlikni va ko'proq olma hidlarni yaxshi ko'rsangiz, biz tomonidan sizga mana shu tavsiya. Ishlatib ko'ring va uchalasini olinglar deganda, kayfiyatga qarab da bemalol ishlatinglar. Qo'rqmasdan, zo'r hid kuni bo'yi nima deydi, vannadan chiqqaningizdan keyin vanna xonada zo'r hid qolib ketadi-da. Так, keyingi o'tamizmi? Keyingi bizada bu atirlar, parni atirlar. Sizda mana manda bu korobkada. Mana bizda yana pomadalar bor ekan. Mana sizga. Bu bizada parni aromat, Eclat Amour Intensite. Parfum doim bilasizlar, mana shunaqa sevishganlar kuniga doim parni aromat chiqaradi. Hozir birgalikda hidlab ko'ramiz, qanaqa hidlari bor ekan. Hozir uni oldimiz sepib ko'rgan edik, prosta hali uni hidlaganimizda hali hidi o'ziga kelmadi-ku, sepib qo'yib qo'yib qo'ydik. Endi qarang, boshqacha hid bo'lib qoldi. Такой, bu ko'pincha yengil, nafis ayollarda, nafis, yengil, qanaqadir pushti ko'ylak, shifonovi yengil ko'ylaklarda yuradigan qizchalarda, Eiffel binosining tagida bitta qo'lingizga paket baget olib, mazza qilib, voy voy yoqar ekan. O'zi Eclat aslida bu Parij. Даже bilmayman, unda tursa, Eclat. Buni qarasangiz, сразу nimagadir Parij esga tushadi. Так, buni hidlab ko'ring, mana hidlab. O'zi aslida да, bu atir birinchi sepganida сразу o'tkirlik hidi keladi. O'tkir, undan keyin sal tinchlanganidan keyin yengil bo'ladi. Mushkoy esa u тоже o'tkir, lekin прям мужественный, да? Как это мужественный будет? Март. Март, наверное. Да. Вот. И ayollar va erkaklar uchun atir parni bo'lsa, birgalikda ishlatsanglar boshqa hid chiqadi. Siz va erkak, nima deydi, xo'jayiningiz alohida ishlatsanglar boshqacha chiqadi. Да. O anaqada tana bilan birgalikda bir xit olib, i agarda siz bilan ikkalasini oladigan bo'lsangiz, har bir atirni o'zi bu odam narxi boshqacha ekan. 235 ming 900 so'mga. Mazza. Bu вообще narx, super narx. И bu katalogda aynan mana shu narxda, keyinchalik bu o'zi narxi ancha qimmat bo'lib qoladi. Aytaman, foydalaning o'zingizni va yaqiningizni da xursand qilishga davom eting, chunki Parij sevgisi O'zbekistonda birinchi marta bo'ladi va boshqa qaytarilmasligi mumkin. Keyingisi bu bizada siz tarafdan Beauty Case. Beauty Case ko'rinishi mana yurakcha ko'rinishida zamoki bor, zamoki bilan polnisi yopishingiz mumkin. Ichidagi mahsulotlar ular alohida sotiladi. Buni ichida bo'lmaydi. Biz sizga misol tariqasida ko'rsatgan edik. Agarda siz katalogdan 290 mingga xohlagan narsangizni buyurtma bersangiz, uni ichiga qarang, atir xarid qildingiz, pomada xarid qildingiz, tush bor naroda xarid qilasiz, kvam to'plamni xarid qilasiz, o'sha 290 ming birgalikda mana bu keys bilan sovg'a qilasiz. Menimcha ikkinchi palovinkangiz. Bilasizlarmi, Oriflame nimasini yaxshi ko'raman, har bir palovda yo'q deganda 7-8 ta novinka bo'ladi. И вот новинкасы үшін одан маза қылып қатарлары көрсе керек. И ранги прям вот именно для девочек, для девушек. Для всех нас, потому что хамамыз, и чем мы, например, розовый ранг яхшы көрмесе, хам яхшы көрамыз. Вот, сіләге, бу новинка. Кейінгісі, бу бізада, как это? Тақыншоғлар. Тақыншоғларымыз. Наргиз апа, бу сафар сізге мамына көрсетаман. Да, бу, не дейді, күмүш. Да, күмүшді, күмүш рангда қылынген. Mana men kiyib oldim, bu tilla rangda qilingan. Bu yerda love deb yozilgan, ya'ni sevgi, o'zingni sev, boshqalarga sev bilan sevgingni baham ko'r. И, конечно, mana qa, mana ko'rib turibsiz, chiroyligina gvozdiki, anaqasi, zireylari, как раз романтический вечерga borganingizda, ikkinchi palovinka xo'jayiningiz bilan birgalikda chiroyligina ko'rinadi. Men aynan Oriflame'da aksessuarlarni yaxshi ko'raman, chunki bu aksessuarlar boshqa joylarda takrorlanmaydi-da. Uh-huh. И вот kim ko'rsa, voy, mana bu aksessuarni qayerdan oldingiz deyishadi. Hozir mana sizlarga sochkamda вообще juda ham chiroyli va originalni turadi. Hamma joyda ko'rmaydigan mahsulotlar bo'ladi. Xo'p, taqib ko'raman. Yo'q, keling buni bittasi buni taqib ko'raman. Sizlarga Ha, qulog'ingizga narigina sizga bo'lsak, 35.
как раз я уж кендар куниги куропрошлар, а мы на все да мухаббат, севге. Что романтический вечер, да, ходим на морген, да, чего не было, да? Да. Ну-ка, манги телефон закорсти. Мы кормим. Ну-ка. О, мама, вообще чрон. Маню кальмин тенер, чрон кормит. Ой, вообще, ну-ка, мама-то. О, вообще, зо. Анаски. Мы уже образом тайна входим. Да. Классно. Зо. А, так, губ трусом был. Мама цепочка сяма, нам что, чроли корона, это что-то. Да, тоже повседневный ге, бейма роли, что это три пинги с лунком болят. Тут чили кюмуш ранде, да? Лохтра дьонлерги, бейма роли, кюмуш ранде, обесценарий. Тилле, лохтра дьонлерги, тилле. Да. Следующее это у нас теньлер, мы на состарафте, кенарги за почв, курса 3, мы его зрели, они об 3. Бу теньлер, бзаны голографик теньлер, я не буду зада голографический макияж, йоркан, ялтрох, макияжлер, няш курсанги, макияжлар яхши ko'rsangiz, unda bu taklif siz uchun va bu aynan yorqin xameleon rangda degan, ya'ni siz surtganingizda u yaltirab turadi. Mana ko'zimga ko'rib turibsiz, surtdim hozir. Menimcha, nima deydi, makiyajda boshqacha ko'rindi, hozir esa sal yaltirab xameleon bo'lib turibdi. Menga shu tenlarda bilasiz nimasi yoqadi? Bu tenlar bilan hech qanaqa ten qo'yadigan haliga applikatorlar kerak emas. Asosan endi o'ziga makiyaj qilishni boshlaganlar uchun ham, bosh o'zingiz uchun ham juda udobniy narsa, shundoq ko'zingizga surasiz, ketasiz. И eng plus tomoni, mana shu tenlar yig'ilib qolmaydi. Boshqa joylarda ishlatib ko'rganman, mana tenni ham yaxshi ko'raman va yig'ilib qoladi. Mana bu qismiga, qovoq qismiga, a bu yig'ilmaydi, kechgacha sizni xursand qilib turadi. To'g'ri, потому что biz ham nima deydi, biz qatta bilasiz shunchani deb javob berishadi. Osmonni olmaymiz, Xudoga shukr, bu biz ishlatib, ishlatganimizdan keyin natijani ko'ramiz. O'shaning uchun makiyaj qilishni endi o'rganayotgan bo'lsangiz, taklifimiz sizga aynan mana shu bilan boshlash. Keyingisi erkaklarimiz uchun sovg'a hozirgi vaqtda qo'limizda yo'q. I erkaklar uchun sovg'a degani bu nima deydi, go'zal, go'zal va ya'ni o'ziga mos bo'lgan sovg'at. O'zligicha dizaynda, vrodi bi qanaqadir seriozni kostyumda yuradigan erkaklar uchun, vrodi bi sportivni kiyim kiyib yuradigan erkaklar uchun ham ko'rsatilgan. Takoy noyob ko'rinishida i nima deydi? Bundoq, bundoq qilsak, kojani anaqasi. Haqiqatan rimshoq kojani, serebro, serebroni ham erkaklarimiz juda zo'r yaxshi ko'rishadi. Poytim sovg'alar sovg'aga ham berishingiz mumkin. Keyingisi bizada bu qalamlar, makiyaj uchun qalamlar ikki tarafli. Bir tarafi bu qalin, ya'ni strelka chizishingiz uchun to'mli, ikkinchi tarafi esa bu yaltiroq, ya'ni tenlarni chiroyli qilib chizib berishingiz yordam beradigan tenlar. Aslida bu bizani katalogimizda bor, o'xshashi. O'xshasi farsiz shu galoboyni. Да, да. Да. И бу как раз двухсторонний кулай тарафы. Bitta tarafda makiyaj, strelka chizasiz, ikkinchi tarafda tenlar bilan qilasiz. Asal, mumi va vitamin E bo'lganligi uchun yengilgina surtiladi, yengilgina rastushovitsa qilinadi i mana shu chiroyli makiyaj qilishingiz mumkin bo'ladi. Так, surtilishi ham mana ko'rinib turgandek, yumshoq surtilishi i bu tarafi ham yaltiroq joylari ham yumshoq qilimdan yaltirab chiroyli turadi. Ariflenda aynan mana shu narsasi, ko'p funksional mahsulotlari bor. Juda ham yaxshi ko'raman. Bitta mahsulotdan bemalol ko'pgina funksiyani qilsangiz bo'ladi. Ten, ko'z qalamda, podvodkada bemalol bittagina narsani olib, butun ko'z makiyajingizni siz bo'ladi osongina. To'g'ri, i, конечно, mana shu bilan birgalikda mana tenlarni ham solishtirsangiz, birga qilsangiz zo'r makiyaj bo'ladi. Men o'zim tomonidan Xudo xolasi sizlarga video jo'natib, qilib jo'natib o'taman, ko'rasizlar. Все, menimcha yangi mahsulot. Yo'q, degan yo'q. Mana bunaqa narsa bor. Bu sponjlar, yurak shaklida qilingan sponjlar, qulay tarafi, nima deydi, quti kesilgan joydan polnosti tonal asosini surtasiz, boshqa joyda esa qolib ketgan tonal asosini tozalab chiroyli qilib qo'yasiz. Sponjikda albatta bitta namlab, yaxshilab siqib, keyin tonalga sursangiz, tonalga birinchidan ekonom bo'ladi, ikkinchidan bir tekisda yotadi. Juda udobniy ishlatishga. И да, har doim tonal asosini sponjda ishlating deb aytamiz. Esingizdan chiqmasin.
Keyingi mahsulotimiz bu bizada foydali takliflar haqida gapirib o'tmoqdamiz va birinchi mahsulotimiz bu bizada 5:1 bo'lgan modrlash tushi. Bizaning afsonaviy mahsulotimiz buni haqida hamma biladi. Buni yaqinda tug'ilgan kuni bo'ladi, eshitgan bo'lsanglar. Qachon esimda yo'q. В общем, кейнроид, это изменчик это. В общем, бештасы бірді болген тушны өзі, бұз бізге хаджым, бүкіліш, да, қора ұзын кіпіріклер, ұзын лейке, да, и, конечно, парварыш берадыген, бұл бізаны кіпіріклерімізді пиосчас луковица дейді, махкемрак қылы берады, жүмледен сізні кіпірікләріңіз төкілмәсіге, төкілмәйді, да. Мандашына қанаты же боген. Арифлеймге келмәсілігімді алдым, башқа тушылар бұл әшіләткенмін, түкілішті башылеген, бұяғы келіп тушын әшіләткенімден кегін, қана қадыр мөчізе бөген. Қатта, мұнақы болады, боладым, бөмейдім, шамагамад, хақиқаттан қам біттіман деймаз, демей қамамызда, өші туш әшіләткенімден кем парвариш қылмар екен. Именно шу тушты, жүлейім, яқшы көрімен, мен не только өзім, да, бұтын ойлави, и yaqinlarim, tanishlarim hammasiga aynan mana shu tushni tavsiya qilaman. Потому что kimdir aytadiki, menga объём kerak deydi, kimdir aytadiki, menga uzun bo'lsin deydi. Vot hamma tushga qo'yilgan talablarni bitta mana shu tush hammasini bajarib beradi. И bitta qizdan chiroyli o'tsif eshitganman. Hatto men bir qimmat tushlarni ishlatib ko'rganman vaqtida, vot 5-tasi birda prям вообще шикарный туш ekan. Классно, да. Judayam zo'r o'tsif eshitdim. Shuning uchun tavsiya qilaman hammaga, xohlasalaring vodostoykisi, xohlasalaring oddiysini ishlab ko'ringlar. И katalogda agar siz masalan pomadani xarid qiladigan bo'lsangiz, unda sizga tush maxsus narx. Keyingi mahsulotimiz bizda Everlasting tonal asosi. O'ylaymanki, tonal asos hozir kunda avvallari ko'pchilik yuzimizni qaritib yuboradi desa, lekin hozir kunda tonalli krem aynan yuzimizga nimaga kerak? Yuzimizni himoyalash uchun kerak. Chunki bu SPF 30, ya'ni quyoshdan, sovuqdan yuzimizni himoya qiladi, 30 soatlik chidamlilik va bu adaptatsiya, ya'ni yuzingiz men masalan adaptatsiyani shunaqa tushungan edim, yuz quruq bo'lsa ham, yuz yog'li bo'lsa ham, hamma yuzga tushadigan tonal krem va eng zo'ri atrof muhitdagi namlikni olib, yuzingizni eng chuqur qatlamlarigacha yetkazib beradigan mahsulot. Конечно. И, да. И, конечно же, технология Skin Response, mana shu atrof muhitni namligini atrof muhitdan, demak, максимально очень лёгкая, максимально yengil, и, nima deydi, как растушёвывает, да, распределяет. В общем, суртилишида yengil bo'lgan tonal asosi. Bularni gapiga qo'shilaman, qo'shimcha gapni ayta olmayman, chunki har bir manimcha bu yerda bo'lgan gaplarni o'zlari aytdi. Bilaman nimaga, chunki ahsob bilan ko'p ishlaymiz i уже fikrlarimiz bir xil bo'lib qoladi. Da? Efirni o'tkazmasam ham bo'ladi, nariza bizga topshirib deb ketolsam. Keyingi mahsulotimiz bu bizada Divine, Divine'ga bo'lgan maxsus taklifimiz bor. Bu yengil, gulli, yumshoq bir tarafdan sal issiq, bir tarafdan sal yengil tetiklantiruvchi atirlarga kiradi. Bu ham bizani afsonaviy mahsulotimiz. Jozibali bu oddiy degani o'zingizni vecherni ko'ylagingiz bilan birgalikda vecher tadbirga yokida mana shu romantический ujinga xo'jayiningiz bilan-da borganingizda chiroyli yengil ko'ylagingizni kiyib, ustingizda mana shu nima deydi, obrazingizni shu atir bilan tugatishingiz mumkin. Да, дивайнда. Авалги дивайнда хам билесилар, ҳозирги дивайнда хам ҳар доим ўша аёл. Дивайнга ўхшаб кетади. Дивайнга ўхшаб кетади, менимча. Аёл силуэти, яъни қомати. И ҳозирги кунда дивайн иформиз парфюм ҳисоблангани учун, билесилар, спрей, туалетная вода, парфюм ва духи бўлади. Парфюмда яна ҳам турғунроқ бўлади атриз, яъни анча муддатгача hidi saqlanib qoladi va ko'pchilik aytadiki, boshqa atirlarni tavsiya qilsangiz ham mana shuni oladi. Divine, потому что necha yillardan beri Divine, Lucie va Ellie Oriflame'da ishlab chiqarishdan haligacha to'xtatilmagan ifor hisoblanadi. Да, to'g'ri. И albatta bu nima deydi? Nafaqat ko'pincha aytadi, Divine ayol qaysi katta kichkina qizlarga kimga to'g'ri keladi. Aslida men Divine ham juda ham yaxshi ko'raman. Men sepaman. Menda uyimda katta flakonim bor, o'zim bilan uni kichkina hozir sumkamda ham bor. Buni har doim ishlatib yuraman. И уже, ну, yoshi kattaroq ayollar ham ishlatadi, то есть как это?
yoshni tanlamaydigan atirlardan biri. Все вкус исы. Товарищи, нет, обязательно. Следующее, бу эркекларымыз үчүн атырлар, бу венча атыры, бу, ма дейді, шахарымыздагы болган, хаятымыздагы болган, фоликлар, шоқын, да, машиналар юрышы, энергия, формула бір. Ман бұны, хада формула бір деймін, потому что, білмеймін, дизайн үшін әсләтіп отырады. Фақат алдыңге интіліп, энергияны ашы көрадыген эркекларымыз үчүн, чүнкі бу атыр свежий, тетікілендіраген, еңгер, сулей. Хама назван су билан, свежесть билан, да, боғлиқ бўлган хама сўзлар мана шуни тасвирлаб беради. Мана венча атрини, яъни мана шу ифода бўғлим сифатида айтгандек, менга бўли мужской ароматлар нимагадир кўпроқ яқади, қандай ноталари менга кўпроқ яқади, шу сабабли ўзи ҳаво рангни яхши кўрган учун ҳар бир каталогдаги ҳаво ранг маҳсулотларга албатта тўхталиб ўтаман. Bu nordik bo'lishi mumkin, bu venchi bo'lishi mumkin, umuman havorang, ya'ni divine hozirgi ko'rganimizdek, meni ko'proq o'ziga jalb qiladi. Поэтому, o'shaning uchun biz ham divine va nordik hammasini yaxshi ko'ramiz-da. O'z aslida atirlar ayolda ham bir nechta bo'lishi kerak, to'g'ri kayfiyatga qarab, qanaqa kayfiyatingiz bor, bugun nima kiyim kiydingiz, kiyimga qarab ham ko'pincha ayol atirlarni sepishadi. Va albatta ter parvarish mavzusi bu katalogimizda tonikka chegirma ko'rsatilgan katalogni o'zidan optimusda mahsulotni xarid qilsangiz, tonik maxsus narxda, tonik bu bizani yuzimizni namlab, oziqlantirib, yuzimizni ohangini to'g'irlab beradi. Masalan, peeling scrublarni ishlatadigan bo'lsangiz, ketida ishlatsangiz, bu poralarni yopib beradi. Maksimal darajaga erishishingiz uchun buni tozalashdan keyin ertalab va kechqurun. Bu bizani yuz terimizni teri uchun suv deb hisoblanadi. Suvni har kuni ichasiz, demak, yuzingiz uchun ham suv kerak bo'ladi, mana shu tonik. Namlik. Da, namlik oziqlantirish bizga albatta bo'lish kerak, chunki namlangan ter ajinsiz ter. Da. Ko'pchilik o'ylaydiki, bo'ldi, hozir yuzimni mana maska qildim, scrub qildim, poralarni yaxshilab ochib oldim deyishadi-da, porani yopish esdan chiqadi. U porani yopmaganimizdan keyin tashqariga chiqqaningizdan keyin yana ochiq poraga bemalol changlar, asosan hozir Toshkentda havosi qora nuqtalar yana ham ko'payib, teri rangi bir xil bo'lmay qoladi. Xunuk bo'lib tusini yo'qotadi. Shuning uchun albatta maska skrablardan keyin ham tonikni surishni unutmang. Da. Keyingisi chuta o'tib ketyapti o'zidan-o'zi. Keyingisi bu bizada lafni ichidan bo'lgan maskalar. Bu yengil, yorqin, juda ham hiding zo'r bo'lgan maskalardan biri oziqlantirish, tabiiy yorqinlik namlash uchun ishlab chiqarilgan maskalar. Tabiatga g'amxo'rlik qilish har kuni degan albatta terimizga ham g'amxo'rlik qilishimiz kerak bo'ladi, chunki biz o'ylamasak, tabiat o'ylamaydi, tabiat priroda o'ylaydi. Lekin ko'chamiz o'ylamaydi, потому что ko'chada ko'rib turibsiz. Na bu chang, na bu bir narsa tushunib bo'lmayapti, to'g'rimi? O'shaning uchun himoya qilish, namlash, oziqlantirish maksimal darajada bizada bo'lishi kerak. Chunki, bilasiz, namlangan ter uchroyli, anaqa, nima deydi, yosh bolani teridagi yumshoqqina, yaltirab, da, mana bu highlighter surib yaltiratmaslikdan aynan tonal asosini ichidan ham shunaqa chiroyli yaltirab tursa, ko'z quvonadi-da. Ayolingizni qarasangiz, voy, teri parvarish qilingan ekan, chiroyli ayol ekan, menimcha o'zini shunaqangi sevsa kerak deysiz. Poytimo o'zingizni sevishni kichkina maskalardan ham bo'lsa ham boshlashimiz kerak-da. Да. Ритон, мана айтганизде 2 мартага етади. Битта маска. Айтмоқчи, көпчилиги айтадики, масканы нима кереги бор деди. Қизлар мана тоналдан яхшироқмаяпти десаларин, тонал тез бир жойда йиғилиб қолса-да, буларнинг ҳаммасини сабаби, яъни, тасаввур қилинглар, сиз юқсиз қозонда овқат қилдингиз, кўриниш қанақа бўлади? Тоза қозонда овқат қилсангиз қанақа бўлади? Юзингиздаги ўлган тери ҳужайраларини олиб ташлайди, маскалар, скраблар, пилинглар. Bu juda ham kerak haftada 1-2 marta qilish. Shundan keyin yuz parvarishingiz ham yaxshi o'tadi. Kremlar ta'siri ham yaxshi bo'ladi va tonalda ham bir tekisda bo'ladi. Вот вам пример. Albatta mana shuni esingizda qolishi kerak. Keyingisi badan parvarishga o'tamiz. Bizda Lafnechidan bo'lgan dush uchun gel va losyon. Bu malina va yalpizdan da yalpiz bo'ladi. Yalpizdan qilingan dush uchun gel ichiga mana shu malinani
atrofida mayda nuqtachalari bo'ladi-yu, donachalar, donlarimi ichiga kirgani uchun bu bizani badanimizni skrab qilib berishga va tozalab beradi. Ikkitasi birda-da, losyonni dushdan keyin chiqqaningizda badaningiz tozalangan, yumshoq, skrab qilingan, ustidan losyonni surib, yumshoqqina ter bilan uxlashingiz mumkin. Hozir как раз aytdik-ku, yuzga maska. Da. Bu badanimizga maska. Badanimizda ham mana shu hujayralar o'zidan o'zi tushib ketmaydi, unga yordam berishimiz kerak. Va qachonki biz mana shunaqa skrabchalar bilan badanimizni tozalaganimizda ham gelda dusha bu dva в одном. Да, да. Ham gelda dusha ham skrab и bundan keyin losyonni sursangiz badaningiz yanada yumshoq va mayin bo'lib qoladi. Bu katalogimizda bizada 50% chegirmada ko'rsatilgan. Ulgurib o'ting, потому что bu mahsulotlar tez tugaydi. Hammamiz sevamiz buni. Har sevib ishlatamiz, ulgurib o'tishingiz kerak. Badan parvarish va bizada feminel intim gellar qilingan, ishlab chiqarilgan. Bu refill ko'rinishida asosiy mana qadoqingiz bo'ladi. Feminel nima deydi? Kosmetik ko'rinish idishida. U tugaydigan bo'lsa, refillni olib ustma-usti qo'yishingiz mumkin. Refill ko'p, nima deydi? Hajmi ko'pda, aynan yarimi o'sha oddiy nima deydi, ish kosmetik idishni to'ldiradi, qolgani yana refill ichida qoladi. Refill yaxshi tarafi bu nima deydi, parchalanadigan, tez parchalanadigan mahsulot. Demak, biz tabiatga g'amxo'rlik qilgan holda, da, tabiatni o'ylab, zarar keltirmasdan qadoqlarni kamaytirishimiz kerak. Menga aynan feminelda qizlar jonlar nimasi yoqadi? Chunki bu har bitta ayolda gormonal o'zgarishni hisobga olgan holatda qilingan. Masalan, mana ko'ki освежающий бўлса, освежающий. Русчала ҳам учунда. Тетиклантирувчи. Севимли сўзим мана, эн севимли. Защитный. Демоқчиманки, ҳар биттасини ўзини функсияси бор ва ўйлайманки, ҳамма аёл ёки қизларимиз учун, ҳамма аёл ёки қизлар албатта ўзига мосини ва ўзига ёққанини танлаб олиши мумкин. Ёш қизларимиз ҳам ишлатиши мумкин баъзида. Ўпинчи этади интимгеллар ёш қизлар ишлатмайди кўди, бизада айнан ёш қизлар учун. 8 ёшгача сиёҳ ранги. Вот. И албатта мана шу маҳсулотни харид қилганингизда текин доставка бор экан. Кутилайчи. Bu mahsulotda emas, yana bor. 15-chi sahifaga o'tsangiz, QR kod orqali o'tib ko'rsangiz, hamma ma'lumotlar yozilgan ekan. Nargiza opa, ko'pchilik kutgan yangilik. Hozir qilamiz. Hozir efirdan keyin chiqamiz. Nargiza opa bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Nima ekan? Boshda bu yangilik hamma uchun bo'lsin derdik. Qarang, sevimli mahsulotingizni xarid qilasiz, lekin dastavka degan bu zo'r-ku. Bu mahsulot menga kerak, baribir ham. Har bir ayolga. Bu bitta mahsulotni olsam, lekin butun buyurtmam tekin bo'lsa, mazaku. Hamkor bo'laman. Shuncha imkoniyatlar bor, bir xilini hamkor bo'laymikan deb qolaman. Xo'p, mayli, bu hazil. O'shaning uchun 15-chi sahifaga o'tib, QR koddan o'ting va barcha ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Kompaniya doim bizni xursand qiladi. Hozirgi yangilikda eshitib, menimcha ko'pchilik ham hamkorlar, ham mijozlar, umuman hammaga bu yangilik yoqdi. O'zi menimcha katalog qo'lingizda bo'lsa, o'qib chiqishingiz kerak edi, u yerda yozilgan, prem katalogni o'zida. QR kod bepulna dostavka deb yozilgan, o'qib chiqing. Так, badan parvarish va erkaklarimiz uchun to'plam, bu soqol olishdan keyin gel, sharik va dezodorant va sovun. North Woman Sub Zero ichiga kiradigan Arctic Pro Defense texnologiyasi, himoya kompleksi tashqi omillardan, ya'ni yoqimsiz hidlardan himoya qilib beradi va buning ichiga Arctic Pro degani bu yumshoq suvli texnologiya bo'lgani uchun mana bu geli tinchlantiradi. Soqoldan keyin tinchlantirib, namlab beradi. Chunki ko'pincha erkaklar murojaat qiladi, gel surganimdan keyin ta'sirchan bor, qichishadi. Menga gel bering, qanaqadir deyishadi. Biz mana shuni tavsiya qilamiz. Вообще, hidi jihatidan ham aynan mana shu nima? Seriya, bu seriyasi menga juda ham yoqadi, chunki hammasini ishlatib ko'rganmiz biz turmush o'rtog'imga olib berganman. Но именно mana shu rangi menga ko'proq yoqadi o'zimga. И sovunini ham ishlatsangiz, prem birinchidan объемный, ancha ketadi. Umuman 14 февраль uchun agar sovg'a olmoqchi bo'lsalaring, zo'r nabor. Mana siz uchun taklif, как раз yurakcha yozilgan ekan. Yangisi bizani Milk and Honey to'plamimiz. Bu bizani oltin to'plam. Milk and Honey'ni menimcha bu sut va asal ta'mi bo'lgani uchun taniqli bo'lganda, shuning uchun sevib qolganmiz. Va buning ichiga kiradigan asalni soti nima bo'ladi asalda? Asal arilar, mana qatu
nima deydi uchburchaklardagi to'rtburchaklarda qoldiradi qasaran o'shani zarrachalari kirgan demak bu sovun bo'ladimi dush uchun gel shampun yoki жидкий мыло bo'ladimi скрабирующий эффектga ega mayda скраб bajaradi скрабировать qilib beradi ham oziqlantirish ham namlash xususiyatiga ega demak nafaqat tozalash bo'lsa ham gel uchun dush uchun gel bo'lsa ham lekin bu oziqlantiradi maksimalni именно shu asalli seriyada shu qochonamni oriflame kelishlari molokonmel seriyasi orqali kelganlar mana shu badan kremi bilan shuning uchun bilmadim manga ham yoqadi особенно жидкое мылосini vannalariga qo'yib qo'ysalaring shunaqa o'zlaring xursand bo'lasizlar люксовый брендовый haligi отellarda yashayotgandek o'zlaringni his qilasizlar и вообще вот boya aytgandek Клеопатраның рецепті яғни yoshlik go'zallik go'zalligini ko'proqda saqlab qolish uchun mana shunaqa vannalar qabul qilgan sut va asalli aynan mana shu retsept bo'yicha oriflame mahsulot ishlab chiqaradi mana как раз Клеопатрада o'zingizni sevsangiz sevishni xohlasangiz Клеопатрада yosh chiroyli bo'lishni xohlasangiz manimcha taniydi hammada unda biz o'zimiz tomonidan shuni taklif qilmoqdamiz to'g'ri parvarish qilishni tanlashingizni endi badan va ter parvarishni haqida gapirib o'tdik lekin bizada asosiy nima deydi toifalarimiz orqalida bo'lgan ter parvarish va sog'lig'imiz uchun bo'lgan mahsulot bor da ayol o'zini sevsa da o'zini sevib kayfiyatini ko'taradigan bo'lsa barcha atrofdagi odamlar xursand bo'lishadi buni manimcha hamma bilishadi o'zimizni sevsak atrofdagilar ham sevadi sizni da siz o'zingizni sevasiz sevganingizdan keyin siz kayfiyatingiz yaxshi bo'ladiku o'zingizni sevmasdan har doim voy voy deb yursangiz kayfiyat ham yomon bo'ladi kayfiyatingiz yomon bo'lsa oilani kayfiyati xo'jayinni kayfiyati bolalarni kayfiyati ishingizda hamma joyda demak baribir kayfiyat ta'sir bo'ladi shuning uchun o'zimizni sevib kayfiyatimizni ko'tarib ter parvarishni qilishni boshlaymiz nima bizani bu katalogimizda kutmoqda albatta bu bizada bizada maska niqob tungi niqob va albatta bu kapsula oltin baliqcha bu bizani orzularimizni amalga oshiradigan baliqcha bitta baliqcha shuncha natijaga erishishga yordam beradi oltita moydan qilingan kapsulani o'zi oziqlantirish namlash teri xiraligi terimizni poralarini qisqartirishga yuzimizni to'g'ri berishga ohangi to'g'ri bo'lishiga yordam beradigan bitta kapsulachi tasavvur qiling pritom mana shu kapsulani nimasini yaxshi ko'raman ko'pchilik aytishadiki o'zi yuzim yog'liku deyishadida yuzim yog'li bo'lsa bu yog' bo'lsa oltita yog' bo'lsa ishoninglar man o'zim maza qilib ishlataman bitta kapsula полностью yuzingiz ham dekolte qismingizga ham yetadi juda ham tez shinib oladi umuman bilmaysiz что bu yog'li narsaligini juda ham tez shingani uchun va tez kunda да man masalan har olti oyda qilamiz har olti oyda qilib tursangiz yuzingiz вообще zo'r ko'rinishga ega maza bo'ladi и конечно bu tungi niqob bizani xuddi bir 8 soat davomida uxlab dam olganimizda yuzimizni qilib beradi masalan bugun man uxlayman lekin ertaga vaqtli turishim kerak yoki bugun kech uxlaymanda o'shaning uchun 8 soat uxlamasak terimiz charchagan qora doiralar va boshqa so'lib qoladida qo'pol gapdada o'shaning uchun tiriltirish uchun прям свежий тер qilishingiz uchun mana shu maska ishlab chiqarilgan haftada 1-2 marta ishlatishingiz mumkin man 3 marta ishlataman bilmayman nargiza pa necha marta ishlatasiz eng yaxshisi yuvilmaydi да o'sha eng zo'r joyi a tungi niqobingiz kremingizni ustidan shuni surib qo'ysangiz uxlaysiz uxlayotgan vaqtingizda har bir kremni o'z vazifasini bajaradi o'sha nima deydi vazifani berib qo'ying kremga o'z vazifasini bajaraversin siz uxlaysiz maza qilib esingizda tursin mana shu maska niqob va maska niqob ikkita so'z niqob bilan kapsulalar katalogda oxirgi marta keyin olishga shoshilinglar и chegirmada qarang shunaqa zo'r chegirmada ko'rsatilgan keyingisi bu bizada peptidlar сыворотка 24 soat davomidagi namlash spf 50 va qo'l uchun krem peptidlar bu bizani yuzimizga lifting tortib berishga yuzingizni osilishini sezyapsiz osilib ketyapti ko'z chetlari burun chetlari lab chetlari tushib ketyapti bunaqasigada sezyapmizmi unda mana shu peptidlarni ishlatamiz ko'pincha buni ukol ekan ukol qilamizmi deydi terimizga yo'q buni maxsus sindiradigan narsasi bor sindirasiz pipetka bilan yuzingizga yarmini chiqarasiz ertalab surtasiz ko'z atrofga
surtmasdan yarimini kechqurun 7 kun davomida kurs olsangiz, yuzingiz shunaqangi tortilgan bo'ladi. Yoshingiz mana masalan 40 yosh bo'lsa 30 yoshgacha bo'lib qoladi. Shunaqangi yoshgina chiroyli bo'ladi. Keling endi kapsula haqida aytaman. Davayte. Men o'zim ishlataman. Da. Har kun bu sivoritkani. Ba'zan navoichda sivoritkasini o'rniga ishlataman uni. Bu 24 soatlik namlantirishni beradi va tarkibidagi mahsulot даже biz gialuronovay kislotamizdan 10 barobar kuchli bo'lgan mahsulot hisoblanadi va bu ajinlarimizni ham yaxshi namlab beradi. Aytmoqchi, namlangan yuzda ajin tushmaydi, kam tushadi. Bu xuddi bilasizmi, mehmonga ketdingiz 10 kunga, pulingizga suv sepmadingiz. Ertalab masalan 1 kun 11-birinchi kunda sep ketdingiz, 10 kun yo'q, hech kim sepmayapti, suv yo'q, qurib qoladi, yuzdan xuddi shunaqa. Yuzga namlik bermasa, ajin chuqurlashib, chuqur ajin bo'lib ketadi, keyin kelasiz. Ajinga nima berasiz deysiz-da? Biz sizga tavsiya qilamiz ajinga qarshi, lekin siz aytasiz, menda natija bo'lmadi, chunki chuqurlashib ketgan ajin bir zumda, bunaqa 2 haftada yo'q qilish qiyin, juda ham qiyin. Shuning uchun oldinroq biz oldini olishimiz kerak-da. Keyingisi SPF 50 quyoshdan himoya. SPF 50 degani 50 darajadagi bo'lgan quyoshdan himoya qilish. Bizani har bir faslimizda har kunda quyosh chiqib turadi. Bugun quyosh chiqishi mumkin, ertaga quyosh chiqmasligi mumkin-da, farqi yo'q. Baribirga quyosh chiqmagan kunda bulutlardan o'sha quyoshning nurlari o'tadi. Siz uni ko'rmaysiz, lekin u A nurlar, eng zararli nurlar bo'lib hisoblanadi. O'sha orqali A nurlar orqali rak kasalliklari ham kelishi mumkin ekan. Mana shuni men eshitganman. Даже uyda o'tirganingizda, oynalardan o'tib, mana shu A nur yuzingizga o'tar ekan. Даже uyda o'tirganda ham SPF-ni bemalol sursangiz bo'ladi, потому что bizda quyoshli hudud, juda ham quyoshli, issiq, даже mana hozir kecha 11-12 gradus bo'lgan bo'lsa, уже quyosh chiqib да, вот ancha issiq bo'lgan. Shuning uchun bemalol bu kremlarni siz yil bo'yi surishingiz mumkin bo'ladi. O'shaning uchun ham mana bu kunduzgi tungi kremlarimizda SPF bor. Kunduzgi kremlarimizda SPF bor. Chunki ertalab turib barib terparvarish qilasiz-ku, uyda manku terparvarish qilish kerak emas-ku degan gap bo'lmasin hech qachon. Bu ham oynadan o'tadi. I SPF 25 ga qo'l uchun kremlar xuddi shunday na yuzimizni na badan qo'limizni himoya qilishimiz kerak. Chunki ayolning yoshi qo'ldan bilinadi. Pasportda ne? Ayol kishining pasporti, ikkinchi pasporti qo'l. Da. Потому что yuzingizga parvarish qilib, kosmetologga borib tozalab, chotki qilib qo'yishingiz mumkin. Lekin bu parvarish qilinmasa, сразу yoshingiz ko'rinadi. Ko'pincha qo'lda quyoshdan pigment dog' paydo bo'ladi. Mana shu krem o'sha pigment dog'larni oqartirib beradi. Kistalaychi. Потому что tarkibida SPF 25 bor, quyoshdan himoyalaydi hamda 24 soatlik namlantirish xususiyatini beradi. Tasavvur qiling, ertalab surdingiz, qo'lingiz yuvasmi, yumaysizmi, krem sizni qo'lingizda himoya qiladi. Sizda bormi, yo'qmi, lekin himoya yaratib turadi. Masalan. O'zingizni sevish mana shundan boshlanadi-da. Keyingisi katalogimizda vitamin C-ga bo'lgan taklifimiz ham bor. 10% toza vitamin C. Buni tepasida parashok, suv ichida geli bor. Buni bosganingizda aralashgandan keyin yuzingizni ishlatasiz. Giperpigmentatsiya, pigmentatsiya, quyoshdan bo'lgan pigmentatsiya, tug'ruqdan, demak, yuzingizda pigment dog' bormi? Mana shuni siz qo'shimcha parvarish sifatida ishlatasiz. Demak, asosiy to'plamingizga siz qo'shasiz, yuzingizni tozalaganingizdan keyin ishlatishingiz kerak. Har kuni kechqurun 4 ta ampulasi bor, 4 haftaga yetadi. Da, har bittasi bitta haftaga yetadi. Hammasini bosib tashlamaysiz, bittasini bosib, aralashtirib olib, 1 hafta ishlatgansiz, keyin qolgan. Aytmoqchi, Prosutical seriyasini mahsulotlarini hammasini alohida ishlatamiz. Naboda sizlar retinol yoki 6% peelingimiz bo'lsa, maksimalni buni bir oy ishlatib olib, qolganini keyin darsni davom ettirsangiz bo'ladi. Chunki Prosuticals mahsulotiga juda ham kuchli faollar kiradi va Prosuticals mahsuloti ular nima deydi? Yakka. Yakka o'zi bo'lishni yaxshi ko'radi. Bu o'zini egoist. Da, bu egoist. Bu mahsulotlar egoist, bir o'zim bo'laman. Liba san meni ishlatasan, liba uni ishlatmaysan deganday. Prosuticals mahsulotini hech qaysi bilan solishtirmasdan qilasiz. O'zini ishlatdingizmi, boshlang o'zini.
Кейнги са, бзада бу каталогымызда коза трав чун кремлерге хам таклиф утмеапты. Агерда сіз масран топламенізді коза трав чун кремлер тугап койан баса, чегірмада корсатылген, хар бір топламда аджинге каршы, пигментауге каршы и лифтинг эффекту учун корсатылген. Ва хар бір ічге крадыген технологиясы коза травдаге аджинлер білян курашады. Пигментау боладымы, лифтинг боладымы хар бірі курашады. Да, уже, наверное, инь тес, я полагаю, махслотом, да, на воде, вот кюза травплен, сидрот камс, стопленный, потому что и кела саям, без и кима халко ямс. Да. И кела там пичку, там, шунчун, блядь, ты бешен, анче тез работа, да, а я сидрот на воде, да, уже. Кюза травплен, крем, я полагаю, альбатта, фойдалана, букатава, павали. Да, топа тогра. Кейнгеса. Lekin, да, lekin siz to'plamni xarid qildingizda, misol uchun oldingi katalog va boshqa, masalan, bu katalog, ikkinchi katalog yoki birinchi katalogda to'plamni xarid qildingiz, demak, sizga 2, 3, 4, o'sha 3 katalog davomida siz коза трав чун крем, базар допно, 35% чегирмада олишингиз мумкин. Фақат 2-та маҳсулотни ўша 3 каталог давомида олиб улгуришингиз керак. Ҳар каталог 2-та берилмасдан 3 каталогга 2-та берилади фақат. У харид қилиб улгуришингиз керак. Бу ҳам сизга қўшимча ёрдам сифатида бонус бўлади, потому что Наргиза айтиб ўтганидек, биринчи зардоб, кейин коза трав чун крем тугиди. Ташқи гўзалигимизда ҳақида гапирдик, энди келинг ички гўзалигимиз ҳақида гапирадиган бўлсак, биринчи бу бизда шейкер, таклифда кўрсатилган, шейкер бу бизнинг коктейлимиз биргаликда бўлиши учун. Коктейлини, нима деди, ўша порошокни, да, ўзига соласиз, сув қиласиз, фемурол ҳар куни аралаштириб ичиб юришингиз мумкин. Бу сизга қўшимча оқсиллар миқдорини тўлдириб беради. Кейнгиси, бу бизада астаксантин ва черника экстракти, бу бизада антиоксидант, бу ташқи омиллардан, вируслардан, касалликлардан, эркин радикалларнинг ичида юрадиган манақа бор, ҳужайра бор, касал ҳужайралар, ўшалар ҳаммаси бизнинг соғлом ҳужайрамизга ўтирмаслиги учун, антиоксидант бўлгани учун черника экстрактини нима деди, истеъмол қилишимиз керак бўлади. Антиоксидант бўлганлиги учун бизни мана шу шамолотган вақтимизда ҳам ҳимоя қилиб беради. Ўша шамоллашди энди бошлаган пайтда 2-та 3-та ичсез, ударный дозада ва кўп сув ичсез, витамин С бўлгани учун сизни шамоллашингиз тезроқ ўтади, тезроқ ўтишга ёрдам беради ва кўпчилик тушунмайди бу манга нимага керак деб-да. Антиоксидант деса кўпчилик оддий тилда тушунтириш хоҳлайди, касал бўлганингизда асабийлашганингизда да har xil vaziyatlar bo'ladi hayotingizda mana shunaqa paytda hujayralarimiz zararlanadi. Mana shu zararlangan hujayralar bir yoqqa yig'ilib, qanaqadir yomon kasalliklarni keltirib chiqarmasdan biz uni organizmdan mana shu astaksantin yordamida chiqarib tashlaymiz. И agar bilsangiz, balki bilishingiz ham mumkin, chernika ko'z qarashiga nima zreniyaga foydali yordam beradi. Zo'r narsa. Потому что ko'pincha даже olimlar, professorlar, sog'liq bo'yicha gapirganda, chernikani yeng, ko'zingiz yaxshi ko'radi deydi. Поэтому bizada ikkitasi birda, ham sog'ligingiz uchun, ham ko'z zreniyangiz uchun, да? Keyingisi bu zani kokteyllarimiz, qulpina, shokolad va vanil ta'mli kokteyllarimiz. Demak, bu bizaga aynan perikuz, g'azakning o'rnini egallaydigan, ko'pincha ayollar yoki erkaklarimiz ham perikuzning o'rniga yog'li, shokolad, pirojni yeyishni yaxshi ko'radi. И ko'pincha aynan oqsil yetishmasligi uchun vazn ko'payib ketadi. Да, ko'pincha nosog'lom bo'ladi va hokazo aynan mana shu oqsil manbai. Oqsil do'rniga biz uglevod deb qo'yamiz. Chunki bizani to'yingan hissini beradi. Boshqa narsa to'yingan hissini bermaydi. O'shaning uchun biz kokteyl aynan mana shu to'yingan hissini ushlab turib berishga yordam beradi. Mangami klubnika. Manga vanil. Да, manga klubnika yoqadi, bilmayman. Balki klubnikani yaxshi ko'rganim uchunmi, klubnikani ustiga yana klubnika qilsa, voy. Ya haqiqatan ham bu qari oqsil ko'p bo'lgani uchun to'yingan his yuradi. Bu ham foydali organizmingiz uchun-da. Bemalol hatto farzandlaringizga-da, har xil ertalab nonushtada yoki perekus paytida har xil kireyish yoki boshqa narsa bergandan ko'ra, mana shuni blenderda bitta banan yoki nimadir solib aralashtirib bering, maza qilib ichib, qornni to'q tutadi. Да. Кейнгиси
Bo'l, bo'ldimi? Bunda hammasi tugab. Keyingisi bu bizada yana sog'liq davom etmoqda. Biz ham, xo'p, endi sog'liq bo'yicha gapirdik-da. Sog'liq degan masalan o'z aslida filosofiya mahsulotlari qanaqadir kasalliklarni davolaydimi deb aytishadi. Filosofiya mahsuloti dori emas. Kokteyl, astaksantin, hokazo mahsulotlar dori emas. Qanaqadir kasalligingiz bor. Ko'pincha aytadiman, ikki qatman, emizaman, tug'ma kasalligim bor. Rak kasallikdan so'raydi, grija hokazo. Qaysidir kasalliklar bo'lsa, yoki da nima deydi, ikki qat bo'lib emizadigan bo'lsangiz, biz sizga aynan sizga mumkin deb kompaniya orqali ayta olmaymiz. Chunki surunkali kasallik bo'lsa, chunki biz kokteylni nima deydi, ishga chiqarayotgan vaqtimizda kasallar va ikki qat ayollarni ustidan testlar o'tkazmaganmiz. Bu sog'liq vazirimi, sog'liq vaziri deydimi, vazirligi ruxsat bermaydi. Nu kak endi, siz ikki qatsiz, ikki kasal bo'lib turib, hamda ichishi ko'ramiz. Yo, to'g'ri kelan, to'g'ri kelmaydi. Bunaqa o'tkazmaydi. Hech qaysi joyda kasallarni ustidan testlar o'tkazmasligi kerak-da. O'shaning uchun kokteyl o'z aslida oqsil hammaga kerak, vitamin hammaga kerak, astaksantin hammaga kerak. Lekin siz o'zimiz tomonidan deydigan oqsil o'sha kokteyl miqdorini, vitaminlarni yozib o'tib shifokoringizga ko'rsating, xo'p deydigan bo'lsa, ichasiz. O'z aslida oliy ma'lumotli shifokor aytadi, ichmaydi deb, потому что bu dozasi kichkinaligini biladi. Bu kundalik bizning normamiz, zarar bermagan holatdagi norma. Lekin baribir shifokor bilan bitta agar shunaqa surunkali kasallik bo'lsa maslahatlashing. Chunki bu yerdagi hamma narsa tabiiy va zararsiz. To'g'ri. Endi buni tugatdik, ruschasini qo'shib qo'yibman. Keyingisi bizada loyihamiz Makeup School deb nomlanadigan. Buni sharti juda ham oson. Ikkinchi loyihalar yaxshi. Da. Qanaqadir loyiha bo'lsa-da. Bizda loyiha bo'lgan brend ambassadorda, beauty ekspertda, Nargiza bo'lsa, hamma joyda, Jandania, Jordania, Vaunt ambassadori ham bo'ldingizmi? Bo'lmadingiz. Jordania ambassadorda, Nargiza bo'lsa, hamma joyda borlar. Chunki mahsulotni sevadi, uy kontent qilish shartlarini bajarish juda ham oson. Qachon siz mahsulotni sevsangiz, hamma ishingiz oson bo'ladi sizga. Men shuni bildim. Bu loyihani sharti pomadani xarid qiling va loyihamiz 3-chi katalogdan boshlanadi. Ikkinchi katalogda pomada xarid qilishingiz kerak va siz nimani olasiz? Birinchisi makiyaj qilishni o'rganishni, to'g'ri qadamlarni ishlatishni, konturing, qoshlar, tonal asosini, lab yoki makiyajni qaysi birini tanlaysiz? To'g'ri video olishingiz uchun, Instagramingiz uchun to'g'ri kontent, ya'ni to'g'ri svet, qatga telefonni qo'yish kerak, qanday qilib mahsulotni olish kerak? Har biri uchun darslar va albatta bir nechta mahsulot bilan vecherni makiyaj, bahorgi makiyaj, premiumli makiyaj qilishni o'rganasiz. Bilasizmi? Qizlar, hozir mana shu aksiyani eshitib, to есть. Да. Aksiya bu ham, aksiya. Eshitib xursand bo'ldim. Tasavvur qilinglar, mana shunaqa kurslarga yozilish nech pulligini. Chunki men bunaqa kurslarga o'qiganman va bilaman bunaqa kurslarda. Qimmat. Qimmat deganlari. Qimmat. Har bitta kursda, demak, o'zini narxi bor, lekin kompaniya sizga shunaqa chiroylik imkoniyat beryapti. O'zing go'zal bo'lganda, birinchidan pomada olasiz, dabavkasiga tush olasiz skidkada, i mana shunaqa ajoyib kompaniya tomonidan berilib turgan imkoniyatdan foydalanasiz. Bu kompaniyani bizga qilgan yana bitta katta yaxshiligi deb o'ylayman, chunki siz nima deydi, o'qigan, ilmli va boshqalarga ham mana shuni yetkaza oladigan hamkor bo'lishingizni xohlaydi. Да. И albatta да, потому что nafaqat nima deydi, offline ko'rinishlar, balki siz nima deydi, chiroyli bo'lishdan, ijtimoiy tarmoqlar yuritishdan, hamma joyda ekspert bo'lishingizni xohlaymiz. Shuning uchun shunaqa tadbirlarni uyushtiramiz. Shuning uchun shoshiling. Ulguring i avtomatik tarzda sizni yopiq chatga qo'shamiz. O'tta ekspertlar bilan men birgalikda bu loyihani olib boramiz. I nima demoqchi edim? Shaxsiy kabinetingizdagi nomerni aynan Telegramda borligini yoki ishlaydigan nomerga o'zgartirib qo'ying. Telegramga qo'sha olmasangiz, biz siz bilan bog'lanamiz i chatga qo'shamiz. Qayerda bor bunaqa kompaniya? Tayyormiz, biz tayyormiz. Siz tayyor bo'lsangiz, pomadalarimiz yetadimi? Yo'q, xudo xolisi yetadi, hammaga yetadi. 15 ta rangni yetadi. Va albatta eslatib o'tmoqdamiz. Mana tadbir nima deydi? 18-14 fevral.
14-fevralga ayollar va erkaklar uchun sovg'alarni tayyorlab qo'ydingiz-da. Tayyorlashingiz uchun albatta bu yoqda e-katalogingiz sizga yordam beradi, chunki sahifalarni yig'ib qo'yasiz. Mana atir bunga, bu bunga, unga deb yig'ib qo'ydingiz. Hamkoringizga jo'natib yuboringiz. Ko'rib chiqadi, voy men bu mening xo'jayinim kerak, bu ham kerak, bu ham sovg'a qilaman deb olishadi. Ularni xo'jayini ham xuddi shunaqa, voy men ayolimga shu kerak ekan deb sovg'a olishadi va albatta siz ularni aynan sovg'a olishiga, zakaz qilishiga yordam berasiz e-katalog orqali. Shuning uchun foydalanishni unutmasligingizni so'rab o'tamiz. Voy, menimcha deganimiz o'sha tugab qoldi-da. Bitta A dedik, bitta X dedik, o'sha tugab qoldi. Mana bizani bugungi ikkinchi katalogimizni ko'rib chiqishimiz tugadi. Hammasini aytmadik, katalogimiz to'la mahsulotlarga umumiy takoy базовый mahsulotlarni tushuntirib o'tdik va umid qilamiz, mana shu ko'rib chiqishimiz sizga juda ham yoqdi-da. И bilimli kerakli ma'lumotlarni ham qo'lga kiritdingiz, потому что biz ham hozir Nargiza pekkanamiz yangi mahsulotlar bilan tanishib chiqdik, bilmagan edik shu narsani. И biz o'zimiz tomonidan sizga katalogingiz mana shunday yorqin bo'lishini tilab o'tamiz. O'zimiz tomonidan hurmatli brend hamkorlar Nargiza opaga kattakon rahmat deylik, chunki vaqtini sarflab bizani oldimizga kelib tajribasi bilan bo'lishib ancha narsalarni aytib berdilar, men bilmagan narsalarimni ham. И savollaringiz bo'lsa menga yozing, Nargiza opadagi o'zim so'rab olaman sizga. Mayli. Sevimli mahsulotimiz haqida maza qilib gaplashdik. Haqiqatdan o'z mahsulotlar haqida juda yaxshi ko'rib gaplashdi. Va Laylaga ham bugungi taklif uchun minnatdorchilik bildiraman. Rahmat kattakon. Biz o'zimiz tomonidan sizlarga rahmat deymiz. Qo'shilganingiz uchun savollar va boshqalar murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, bizga shaxsiy xabarga yozing. Biz javob berishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat. Hammangizni yaxshi ko'ramiz va keyingi filada ko'rishguncha.